Assalomu alaykum aziz do'stlar, Baxtiyor Uz kanalining obunachilar. Mana bugun 2025-yil 18 may sanasi bilan Qarshi Karvon mol bozoridan mayda va katta shoxli mollarda video hisobga qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf pastdan bosib, qo'ng'iroqcha bosib qo'ying. Agar videomiz yoqsa, like bosishni unutmang. Unda biz videomizni boshladik. Assalomu alaykum. Tog'a, nechi pul ekan bu qo'zilar? Bu Satilishi 2,5. Ha? Satilishi 2,5. Aytilishi 3mi? Aytilishi 3. Bari qo'chqorcha. Ha? Qo'chqor bari. Bari qo'shqor. 2,5 biz sotasiz. Nechi pul bering mana ona bola? Aka, nechi pul ekan bu qo'zilar? Ikkidan qo'yapti. 2 million irg'oshmi bular? Qo'chqorchami? Irg'osh, ha? Bozor qancha so'radi? Hozir 16,5, 16. 16,5, 16 dan. Qayerdagi qo'zilar? Nishon. Nishon. 8 savxoz, ha? Yo'q, 3 sam. 3 savxoz nishon. Bu qo'zilar qanchadan ekandi? Nechi puldan ekan qo'zilar? 1 million 700 mingdan kami bor aka. 1 million 700 kam. Qo'chqorchami bular, irg'ochilar ham bormi? Aralash. Bozor qancha so'radi? Bozor 3,5, 14 Ko'tarasiga. Ayting nomerni. 97 675 13 94. Nechi pul ekan bu qo'zilar? Qo'zilarni aka 27 dan deyapmiz. Qo'chqor bor, ha? Hammasi qo'chqor. Bozor qancha so'ra? Har xil aka 22 dan, 23 dan. Mana bular zo'r aka, katta katta. Nima kerak? Yo'llardan. Bular qancha ekan qo'zilar? 2dan. Qo'chqorchami bari? Hammasi urg'ochimi? Aka 4 million olasiz. Qaysi so'rayapsiz tog'a buni? Mana bu uchtani, 4 millionga. To'rtavini. Shu deyaptilar. Uchovi, e? Uchovi. Mana shu uchovi 4 million. Qancha ekan qo'zilar? Kimdan ekandi bular? Tog'asidanmi bular? 3 million kattalar, maydalarichi? Qancha? 1,5 mi? 2 milliondan. Bari qo'chqorchami bular? Bozor qancha qilaman kattalarini? Hozir bo'lasiz. Qayerdagi tog'a bular? Dehqonobod. Ayting nomerni. 97 556 556 63 97. 63 97. Mana qo'zilarni otborkalari. Qancha ekan qo'zilar? 32 kam bor aka. Bir joygami? Ha, 3ta kam. 3 million kam. Bari qo'chqorcha. O'zimniki yaxshi ko'rinadi. Aka, bozor qancha so'radi bular? Bozor 23,5 qilyapti. Ko'tarasiga. Bari qo'chqorchami, urg'ochilar ham bormi yo'q? 3 to'rg'ochisi bor aka, 36 qo'zi, 3 to'rg'ochisi bor. Aka, ayting nomerni. Nomerni ayting. 94 94lik 587 587 96 96 00. 00. Tog'a, nechi pul ekan bu qo'zilar? Qo'zilar 3dan beri olavering. 3dan aytilish qanchada buni? 3,5 ga og'zim bordi. 3dan Ha, 3dan bo'lsa beraman deyapsiz. O'taman sal. O'tib berasiz, ha? Uchovi ham qo'chqorcha. Shu ham qo'chqor, ha. Ha, zo'r boqilgan. Bir yil. Qo'tan moli. Bir qo'ton. Bu qancha ekan bular? 3dan. 3 milliondan. Ikkovi ham qo'chqorcha. Ikkalasi ham qo'chqor. Cho'cha. Bozor qancha so'radi? Hozir o'zi hozir ketdi. Hozir keldingiz. Yaxshi ekan. Bular qancha ekan qo'zilar? Aka, sizdanmi bular? 3 milliondan? Bari qo'chqorchami bular? To'rt turg'och bor. Bozor qancha so'radi aka bular? 24 so'radi. Ko'tarsa 24 dan. Zo'r qo'zichalar ekan. Tamam, ko'ribsiz. Bu sizdan ha bular? Hozir. Bo'ldi. Qo'zilar bular sal qimmatroq ekan. Aka, qanchadan bu qo'zilar? Aka, qo'zilarni 2,5dan deyapman. Bari qo'chqorcha bular. Ularni 26dan deyapman. Kattalari. Ular ham o'zi qash shunday ekan o'zi. Surxondaryodan sal qiynalib keldi-da bular. Surxondaryoning qo'zilari. Hali taralmagan, bo'yalmagan turibdi. Bozor qancha so'radi bular? Bozor aka, mana shu beshalasi. Aha. 2 million 250 mingdan so'rayapti. 2 million 250 mingdan. 2 million 300dan bo'lsa berib yuboradi. Och. Bularchi mana kattalar? Bularni 2 million 470 mingdan so'radi. 2 million 500 dan oshsa sotib yuboraman. 2 million 500 dan, ha? Ayting nomerni. 97lik 97lik 317 317 19 99. 19 19. Soni ko'p. Surxondaryo Uzum tumani. Bular qancha ekan qo'zilar? 3,5 deyapti. 3,5 dan. Bari qo'chqorchami bular? Bozor qancha so'radi bozor? Hozir 29 dan so'rayapti. 29 dan, 2009 da ko'tarasiga. O'zi katta katta qo'chqor bo'lib qolibdi o'zi bular, ha? Qo'z qo'chqor, ha? Qo'zi qo'chqor, ha, qo'zi qo'chqor. Oktyabr qo'zilarim deyman, ha? Oktyabr qo'zilari. Dummalarni qarang, dummalar tarsillar. Ayting nomer. Nomer. 97lik 97lik 310 310 58 44. 58 44. Maydalari ham olamiz aka. 80 ta maydasi. Ular sizda emasmi? Ha, ularimizda. Bular qancha narxi? Ular ko'tar 2,5 million deyapti, kam. 2,5 milliondan aytilishi. Qo'chqor Bari bitta bor. Shu boshqachami? Mana sizga. Qo'zilarning sarachalari. Bular qanchadan ekan? Aka, bular nechi puldan bular ko'tarasiga? Bozor qancha so'radi bular? Ha, yo'q, yo'q. Tog'a, bozor qancha so'radi bular? 2 million 300 dan. So'rang, tog'a. 70 ta. Ko'rgan qo'zichalardan Aka, buni dumbalarimizdan aka, dumbalarni, dumbalarni bay bay. Tarsillayapti, qarang. Qarang, karsillagan dumbasi bu. Ayting, nomer qo'yib beraylik bularga. 93lik 936 936 21 31. 21 31. Mana Shokolad qo'zilar. Bular qancha ekan qo'zilar? Salom. Zo'rmisiz? Qanchadan bo'ldi qo'zilar? 3 milliondan deyapman bir joyga. Katta kishi aralash bari. Bari qo'chqorcha. O'zi o'sha ikkitagina kichigi bu. Ha. Bari qo'chqor ham bular. Urg'ochisi yo'q ichi. Aka, Bozor qancha so'ra bozor? bozor hali jim, ertalabdan sizga savdo bo'ladi. Ha. Turaylik. Qo'zi atlasi. Zo'r ekan atborda. Dummachalarni qarang dummaga. Bir qo'yib ko'rsataymi shu qo'zi? Bir reklama Mayli, qilasiz. mayli, oling. Ey, qo'zi. Bo'lar ekan qo'zida bu. Qo'zini yurishi bir qo'z. Turishi bir. Nechi pul ekan shu qo'zi? 3 million kam. Ayting, nomerni ayting. 88lik 294 55 44. 294 55 44. Ey, qo'zi juda Aka, oy, nechta olasiz?